Xamma yusulam dostlar, sizlar yana Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsizlar va ushbu videoda sizlarga shunchaki o'zingizning suratingizni qaysidir saytga yuklaganingiz uchun 300 rubl to'laydigan bitta ajoyib saytni ko'rsatib, bitta saytni ko'rsatib o'taman. Ya'ni ko'rsatib o'taman emas, oldinroq Telegram kanaliga tashlagan edim va ushbu videoda o'shani sinab ko'ramiz, qanday bo'lishligini, qanday qilib pul ishlash kerakligini va chiqarib olish mumkinmi yoki yo'qligini sinab ko'ramiz. Xullas, videoni ko'p cho'zib o'tirmaymiz, boshlaymiz. Xullas, saytning nomi do'stlar Media Network deb nomlanadi. Bu yerda yozib qo'yibdi, 5 daqiqa ichida 300 rublga ega bo'lishimiz mumkin deb, shunchaki selfi video qil va 300 rublga ega bo'lishimiz yozilyapti va har bir chaqirgan referalimiz uchun ham 200 rubldan berilar ekan. 2-chi darajali referallar uchun 100 rubl taqdim etilar ekan. Xo'p, aytishlaricha neyrosayt ekan, shunchaki video yoki fotolar yordamida bu rivojlanar ekan, ya'ni o'sha odamlarni surat yoki videolarini o'rganish orqali va shuning uchun biz video yoki suratlarimizni yuklasak pullar to'lanar ekan. 300 rubl bu yerda nima qilish kerakligi yozilgan do'stlar, 18 yoshdan katta bo'lishingiz kerak va o'zingizning suratingizni bir marta yuborishga ruxsat berilar ekan do'stlar. Ya'ni bir marta surat yuklaymiz, 300 rubl berishadi va keyin yana ishlamoqchi bo'lsak shunchaki referral chaqiramiz, ular uchun 200 rubl va 2-chi darajalilar uchun 100 rubldan ishlab o'tirishimiz mumkin bo'lar ekan. Yozib qo'yibdi, vaznagrajdeniya tavsiyalarga rioya etganimiz uchun qanchalik rioya etganimizga qarab berilar ekan va biz qanchalik chiroyli bo'lsangiz ham deb qo'yibdi, tavsiyalarga rioya etmasangiz pul to'lanmaydi deb qo'yibdi. Ya'ni tavsiyalar qanday? Yorug'lik to'g'ri holatda bo'lishi kerak ekan, yuzimiz soya bo'lib qolmasligi, suratni yuzi, suratni razmeri ya'ni to'g'ri holatda bo'lishi kerak ekan, faqat bosh emas, biroz pastroqqa bo'lishi kerak va chotkasi deb qo'yibdi, ya'ni razmetiya bo'lib qolmasligi kerak ekan suratda ko'rsatilgan bu yerda va keyingisi to'g'riga qarab turishimiz, kulmasligimiz va har xil predmetlar bo'lmasligi, qo'limiz yoki boshqa narsalar. Xullas, nima qilamiz? Zdelat selfi foto ni bosamiz va men kompyuterdaman, kompyuterda kamera ochiladi. Albatta kameraga o'zimni suratim emas, internetdan shunchaki o'sha kimdir pasportga tushgan suratini yuklab oldim va telefonda o'shani kameraga ko'rsataman va suratga olindi do'stlar, yuklandi ko'rib turganingizdek va vernani bosamiz. Verna tugmasini bir daqiqa vaqtingizni tekshirish uchun ketkazing va to'lov shansini oshiradi deb yozib qo'yibdi. Verna tugmasini bosamiz, ya'ni yuqoridagi talablarga mosmi yo'qmi shuni tekshirishimiz kerak ekan, to'g'ri turibdimi, ya'ni to'g'ri turganimiz, razmetiya bo'lib qolmaganligi, kulmaganligimiz ko'rib turganingizdek va hech qanaqangi o'zimizdan boshqa predmetlar yo'qligini tekshirib vernani bosamiz va emailimizni yozishimiz kerak bo'lar ekan. Bu yerga emailimizni yozamiz va atpravit tugmasini bosamiz. Yuklanish 5 yoki 10 daqiqa ichida bo'lishi mumkin ekan, ko'rib turganingizdek uspeshna deb yozyapti. Kimnidir suratini yukladik va bir kunda 3 kungacha tekshirib chiqishlarini aytishyapti va elektron pochtamizga xabarni jo'natishar ekan va endi referallar chaqirib ham do'stlarimizni chaqirib 200 rublga ega bo'lishimiz mumkin bo'lar ekan do'stlar. 2-chi darajali referallar uchun esa 100 rubldan qo'lga kiritishimiz mumkin bo'lar ekan. O'zimiz suratimiz uchun aytib o'tgan 300 rubl beriladi. Shunchaki skopirovat silkoni bosib kopirovat qilib olishimiz yoki shunchaki kabinetga kirishimiz ham mumkin. Va kabinetga kirganimizdan so'ng bu saytni Telegram kanaliga tashlagan edim, lekin keyinchalik o'chirib tashladim albatta va aytib o'taman, bu yerda ham ezimani shu 777 kanalga obuna bo'lib qo'ying, chunki ko'rib turganingizdek tekin voucherlar beriladi 30 odamga 7,5 so'mdan va tezkor yangiliklar ham ushbu kanalda bo'lib turadi. Yangi chiqayotgan videolar bo'ladi, yangi saytlar, to'layotgan to'lamayotgan saytlardan ham boxabar bo'lib turishingiz mumkin va aytib o'tganimdek Realus kanali Mr. Uzbek botga ham obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman. Xullas, tashlab o'tgan edim, 10 ta stranitsa bor ekan bu yerda, 8 ta odamdan, ko'rib turganingizdek 8-10 ta odam yanglishmasam bu yerda ro'yxatdan o'tgan, ya'ni o'zini yoki kimnidir suratini yuklagan ko'rib turganingizdek, lekin hammasi abrobotkada turibdi. Sanani ko'rib turibsiz, 13-chi sana yoki 12-chi sanada kimlardir 28 kecha ham surat yuklagan odamlar bor ekan, lekin bu o'chirib tashlamagan ekanman albatta, skam deb yozib qo'ygan edim, lekin nimagadir hali ham surat yuklashayotgan ekan. Xullas, hech kimni hali suratlarini tekshirib chiqishmagan, ko'rib turganingizdek qancha kun bo'lganligidan qat'iy nazar va
Выплата бөлімге өтіп көреміз, хеч кінекенге толаулар хам йок бұрда, ва техпаддержке бар екен, техпаддержке йозып көрдім хозыр, ва жауап берсе, бұны жауабын албатта телеграм каналге ташлап отаман. Хулас, нама деп айтмақчыман, достар, хеч кінекенге өзі-өзі пұл төледеген сайтларге алданып қолмайынлар, кайсыдыр рефералым, яғни кайсыдыр обуначым тавсия еткен, енішмасам, бұл сайтны көріп берін деп, shuning uchun tekshirib video chiqaryapman. Albatta like bosib qo'yasizlar. O'zingizning suratingizni albatta jo'natishni tavsiya etmayman, chunki sizning suratingizdan qaysidir maqsadlarda foydalanishlari mumkin, qaysidir saytlardan verifikatsiyadan o'tishlari mumkin. Plus o'zidan o'zi pul to'laydigan sayt yo'q albatta aytib o'tganimdek, Mr. Uzbek kanaliga kirib, bu yerdan playlist bo'limiga o'tib, pul ishlamoqchi bo'lsangiz albatta Forex binarlar albatta tajribasiz pul ishlay olmaysiz, lekin bundan tashqari ijtimoiy tarmoqlar, vazifa bajarish, avtomatik sxemalar va albatta kriptovalyuta ishlash, video ko'rib pul ishlash playlistlarini ko'rib chiqib, ushbu playlistlardan haqiqatan ham pul ishlash uchun o'zingizga foydali ma'lumotlar olishingiz mumkin bo'ladi. Bu hozirgi ko'rsatayotgan saytimni esa bu yerda alohida playlist yaratib qo'yganman, ya'ni lahatron.com'dagi pishloq playlistidan topishingiz mumkin bo'ladi. Qanday o'sha lahatron saytlar borligini 20 ta sayt, ya'ni video joylashtirgan ekanman ushbu playlistga ham. Xullas, sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan saytim shundan iborat edi. Lahatron sayti, ya'ni Kopkondagi pishloq, bunaqa saytlarga aldanib qolmanglar. Hech qanaqangi pul to'lamasangiz ham, lekin o'zingizning suratingizni yuklash orqali buni hozir silkani olib tashlash esimdan chiqibdi. Ya'ni silkani olib tashlamasam ham skam deb yozib qo'yganman, ko'pchilik tushunar deb olib tashlamagan edim, silkani ham olib tashladim. Xullas, bunaqa saytlarga aldanib qolmang do'stlar. Xullas, ekraningizda ko'rinib turgan boshqa foydali videolarni ham ko'rish esingizdan chiqmasin. Hamma yomat, salomat bo'ling.